Buyrak og'riganda. Buyrak og'riganini qanday bilsa bo'ladi? Buyrakning yomon ishlashi haqida ko'zlar ostidagi qora, ko'kimtir dog'lar yoki tanadagi yoqimsiz hid. Oyoqlarda holsizlik darak berishi mumkin. Buyrak og'rimasin desangiz, buyraklar bezovta qilmasligi uchun kuniga 1,5-2 litr toza suv ichishni kanda qilmang. Bu buyrakning o'z funksiyalarini to'laqonli bajarishga madad bo'ladi. Buyrak og'riganda uyda davolash bo'yicha Ibn Sino quyidagi tavsiyalar qilgan. Oshqovoqdan olingan sharbat buyrak xastaliklariga davodir. Zahr urug'ining qaynatmasini kuniga 5-6 martadan 2 hafta mobaynida ichish buyrak toshlariga davodir. Kuniga 7-8 gram yalpiz ezilib, shakar va asal bilan aralashtirilib yeyilsa, zaiflashgan buyrakka shifo bo'ladi. Buyrak og'riganda har kuni bodring va tarvuz yeng. Ularda yuvish tozalash xususiyati bor. Yarim litrli idishga 1 choy qoshiq qora yoki ko'k choy solib, ustiga 25-30 dona sedana tashlanadi. Qaynoq suv quyilgach, olovda 3-4 daqiqa dam oldiriladi. So'ng shirinlik bilan iste'mol qilinadi. Asal bilan ichilsa, shifo bag'ishligi yanada kuchayadi.